6 oydan 8 oygacha bo'lgan Simmental Greenford parodali buqachalar. O'rta darajada kelishilgan arzon narxlarda Greenford Simmental mollar. 6 oydan 8 oygacha bo'lganlari. Kilogramm 200 kilogrammdan 250 kilogrammgacha, o'rtacha 230 kilogramm desak bo'ladi. O'ta bomba narxlarda. Videoga bir like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Rossiyadan O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonga chorva yo'nalishi bo'yicha blogerlik qilamiz и sizni O'zbekistonga, Tojikistonga, Qirg'izistonga olib ketishingizda yordamchi bo'lamiz inshaalloh, Xudo xolasa. Like, komment, obuna. Rahmat, ketdik videoga. 6 oydan 8 oygacha bo'lgan buqachalarni полторашка deydigan sotuvchilar. Akalar, unaqa qilish shart emas. Bular подсос deyiladi, подсос. O'zbekistonga 115 ming rubl atrofiga boradigan mollar. Plyus minusi bor baribir. 115 ming rubl qancha bo'ladi? Kommentariyada kutib qolaman. Bugungi kurs qanaqa? Kursni yozib qoldiringlar. Bu buqalar siz joylashgan adresda qancha turadi? 200 kilogrammdan 230-240 kilogrammgacha bo'lgan buqachalar qancha turadi? Assalomu alaykum.